Yo o'lish, yo qolish. Bu o'sha aytuvdim-ku. Ajabo, Muqaddir, qaysi bir aqlingni yig'ib ol. sharaflik Sen ziyoli oilaning farzandisan. Dilozor Uning falakning otasi dakki va Chig'atoyning zarbalariga chidashmi boylaridan bo'ladi. Nima qilibdi? Va yoki bu balolar Buni dengiziga chaqirsam ekan. qarshi bel bog'lab, ularga barham Ey. berishmi? O'lim Menga qara. Sen bir o't bilan uyqu o'ynashyapsan. xolos. U bilan bir marta gaplashsam bo'ldi. Bu foniy dunyoning butun iztiroblarini boshimizdan irg'itib tashlab, shu o'lim uyqusiga kirganimizdan so'ng qanday tushlar ko'rar ekanmiz? Iya? Mana shu masala orqasida Hozir qaytaman. biz o'zimizni Muqaddir. bu foniy dunyodan qancha yillar Shoshma. umr qilish kulfatiga bog'lab Аккуратнее, beramiz. пожалуйста. Мешается. Извините. Zamonning zarbalariga, zolimlarning zulmlariga, rad etilgan sevgining alamlariga-yu qonunlarning bajarilishidagi imillashlarga va qobil odamlarning boshlariga noqobil odamlar tomonidan tushiriladigan kaltaklarga kimning ham toqati bor? Yura qol, qizim. Assalomu alaykum, bola. Vaalaykum assalom. Siz meni qayerdan taniysiz?